onda panirovka esa qimmat bo'ladi. Bitta narsa aytib o'taman. Kimdir narsa bo'lsin, qaytarda bo'ladimi, qaytarda bo'ladimi? Bu ayni tema. Tashkasi kutib qo'yganmi, qilib qo'yganmi? Bizda bir kunda qilaman desang, xolos ham qilmaydi. Assalomu alaykum, Abdulaziz kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangizlar, uzoq kutilgan video sizlarga va'da qilinganimda shu Aybash Toshkentga keldik. Otabek aka, assalomu alaykum. Tuzingiz charchamayapsizmi? Okay, mana bugun keldik. Anchadan beri men efirlarda yetardim. Otabek aka oldiga kelib nima deydi, shu yerda bir intervyuga o'xshatib, detalingda ko'rsatib beraman. Men har safar muxlislar biladi, kelib banka klient hisobida kelib sizga savollar beraman. Yoki magazinlarga borsak, klient hisobida borib, ma'muriyat nech pul degan dedi. Shunaqa savollarni sizga beraman. Siz professional deb hisoblaganingiz uchun sizni siz shunga chiroyli qilib bizga tushuntirib berib, narxnomalarni aytib ketasiz, xudo xohlasa. Do'stlar, kanalga yangi bo'lsangizlar, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangi videolardan xabardor bo'lib turasizlar. Kelgan Otabek akamizni Instagramda mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsangizlar, Aybash Toshkent nimalari bor, profillari. Bu yerda ishlar bo'yicha juda ham ko'p videoroliklar bor. Qanaqa panirovka qilinganini ko'rsatgan. Agar biz hozir ko'rsata olmasak, shuni ko'rsatadi. Xo'p, Otabek aka, endi sizga aytsaydik, birinchi nima bo'lsa ham ko'pchilik biladi. O'sha payt efirda aytganimda ham aytishdiki, Otabek aka bilamiz, ishlarini ko'ramiz. Davay, qiling, yoqdi bizga shu. Lekin bitta nosi bor deyishdi, no qanaqa endi noni tushunishadi, bu yerda panirovka sal qimmatroq deyishdi. Mana shunga birinchi bo'lib aytib o'tib ketaylik. Panirovka nima kerakligiga sabab. Ho, birinchidan joy masalasi. Jeli boshdan tegida joylashganimizda xarajatni katta bilasiz, arenda. Sentrda keng hisobda. Ikkinchisi, men bir xil rasxodliklarni qimmat deb hisoblaydim. Ha, panirovka apparat, nimalardir, masalalar yo'q. Biz u narsani 3-chi o'ringa qo'yamiz, 2-chi o'rinda professionalizm. Professional ustalarga katta pul talab qilishadi. Mani o'zim ustalarim, hattoki shogirdlarim agar ko'chada alohida fokus ochib, detailing center ochsa, undan ko'p daromad olmaydigan darajada pul olishadi. Shuning uchun menda ishlash vegetlari oldiga. Chunki bo'lmasa bular chiqib ketib, eng bizda ishlab turgan shogirdlarimizni eng asosiy o'rinda turadigan. Shuning uchun uncha ko'chadagi kasbdoshlarni ayrovchigidan zo'r ayrovchik bo'ldi. Demak, siz bilan saralab olganmisiz ichidan. Saralab olganmiz ham, eng o'zimiz ham tarbiya qilib olganmiz. Ha, yana sizlar, demak, professional panirovchilar yana ularga yordam berib o'rgatib, tushunadilar. Qo'yib ketishyapti. Demak, birinchi masala panirovchilar oyligi baland. Shunga yarasha siz talab qilasiz. Maydish, misol uchun, bitta mashinani bir kunda tugatadi. Masalan, ko'p joylarda keramikasidan tugatishdi. Bir kunda. Bizda bir kunda qilaman desang, xolos ham qila olmaydi. Ayb topa olamiz, shunaqa 3 kunda cho'ziladimi? Xohlasa xohlamasa bitta mashinani bizga talab bo'yicha qiladiganmiz 3 kunda bitta mashinani. Panirovka keramikasi bilan birga o'sha 3 kunni pulini chaqamiz. Bu degani 3 barobar oshib degan. Narximizdan o'sha ko'chadagi qaraganda 3 barobar. Demak, bu 3 kunlik mehnat, 3 kunlik mehnat, 1 kunlik emas. Deylik, panirovkani o'zini qildirishmoqchi bo'lsa, ya'ni panirovkalarni aytishadi-ku, mana 3 etapni, yana bir etapni degan joylar bor. Etapnilarda nimalar bor deb o'tdi. Ko'zim ko'pchilik maqtanadi-da. Mana mana pastani ishlatamiz, mana apparat ishlatamiz dedi. O'sha pastasini maqtangan, apparatini maqtangan ustalar haqiqiy ustalar deb bilardi. Chunki o'zim qo'liga ishonmayapti-da. Apparatga ishonmayapti. Mahsulotni brend deb hisoblayapti. Nemetskiy ishlatamiz dedi. Hech ko'rganmisiz bizlarning reklamalarimizda bir suyuqlikni maqtaganimiz. Yo'q, keyin yana bitta etiketik gapingiz bo'ldimi o'zi? Men anchadan beri sizni kuzataman, kak muxlis sifatida. Nima deysiz, men o'z avtomobilni yaxshi ko'raman, chunki sohamiz ham o'zimizda avtobul. Ma ko'raman, qiziqaman, keramikalarni sizdan ko'rganman. Endi qanaqa surtiladi, nima qilingan. Keyin kuni bitta videoyingizni ko'rdim, agar iloji bo'lsa qo'yib yuboramiz adreskasidan. Nima deydi, bagaj qismini, nima deydi, sizda yotgan. Zo'r, yotib qo'ydi shuni. O'sha narsalarga. O'zim kuzatib turaman, ishlarni bilaman, qanaqa mahsulotlarni ishlatayotganlarni bilaman. To'g'rimi, faqat uzr bo'lib qo'ydim. O'sha ko'pchilik ustalar maqtanadi-da, uning bilan. O'sha haqiqiy usta deb bilmayman. Haqiqiy usta qo'l gul bo'ladi. Maski boyatim bizda nima ekanlar. Bizda hech qachon brendlarni maqtamaymiz, suyuqlikda kislot nima edi, bunda sambaratlar bilan. Bizda mehnat maqtanamiz.
ishimizga javob beramiz. Bitta ustoz aytgan. Kelayotgan kim nima faktor bor, nima bilan chiqsa degan. Cho'pga kirsam bo'ladi-yu degan. Ishi zo'r bo'lsa. Ha, qason bilan qabermayman. Qason ishlatib. To'g'ri aytadi. Lekin u shunaqangi menga urib berdiki, gap baribir professionalizmga borib qoldi. Endi apparatizni kelib, voy, apparatiz mana qayerga ekan, yo'q, mana ishlatayotgan narsa mana degani pul bermaydi-yu. Kelsa ishi mana qayerda bo'lib qolsa, voy, apparatiz mana qayerda deydi, to'g'risi ishi zo'r bo'lgandan keyin aytganingizda Xitoyda qiladimi? To'ppa to'g'ri. Amerikanskida qiladimi? Farqi yo'q. Zo'r xohlagan rezultatni olsa, mana shu xursand bo'lish shuna. Keyin etaplarni bitdiga, lekin 3 etap bo'ldi-yu, bo'ldi. Sizga qaratmadi. O'sha o'shaga qarab kelyapti. 3 etap degani. Birinchi etap katta chiziqlarni yopish uchun Telegramda. Yo'q, Telegram oxirida bo'ladi. Birinchisi katta chiziqlarni, aha. Ularni tekislab olish uchun bo'ladi. Lekin mex ishlatiladi. Mex o'zi mex bo'lgani uchun o'zi ham chizadi, aylanib o'tganda. Katta chiziqlarni yo'qotib, o'zidan mayda chiziq qoldi. Chamasi, lekin vaqt qismi o'zida qolib ketadi. Keyingi ikkinchi yilda mayda chiziqlarni yo'qotadi. Lekin u yo'qotgandan keyin galagramma qoladi. Galagramma ketkizadigan 3-chi etap bo'ladi. Yana yumshoq gubka bo'ladi va pasta salohida bo'ladi. Bu yerda 3 xil pasta, 3 xil apparat, 3 xil gubka. Apparat ham 3 xil, apparat ham. To'g'ri aytyapti. Birinchi etap o'sha oddiy Akita deyiladi, mahsulotlarda va oddiy nima deydi, kassa profilda ishlatadigan apparatlar ko'pincha drill bo'ladi. O'zi nisbatan silo, ha? Ha, drill. Abzamku, prosta oldin apparat bo'lishi kerak. Apparat, apparatlar ham bor. Drillga bormi? Drillda shuki, bor. Drillda bormi? Endi bizga drillami, shu nima deydi? Svirlodami? Chiqib. Yo, balgar ketmoqchiman. Drillimni uzr, drillimni. Balgar ketmoqchiman. Balgar ketdi menimcha. Ha, bo'lish kerak. Men ko'rgan edim internetda qiziqarli videolar. Balgar ketdi, o'shani ishlatadi. Bu xato narsa, chunki bu vaqt sirini yo'qotadi, to'g'rimi? Ma'lumchacha, otabeyingiz siz ko'p narsani vaqt sirini aytgansiz. To'g'risi, ochib tashlagansiz. Klientingiz kamayib qoldi? Yo'q, qaytadan ko'payadi. Naburot yaxshi inson bo'lsangiz, ko'yingiz toza bo'lsa, hamma hammasi xudodan, to'g'rimi? Qatanga ko'payadi. Bu ko'payadi degan narsa to'g'ri. Nimadir o'rgatib qo'ydi, ertaga bo'ldi. Ikkasi boshlaydi. Men kimdandir ustalardandir u narsani so'rasam, aytganimdek, menga ko'pchilik u narsani o'rgatmaydi, aytmaydi. Shunaqa degan fikrda bor. Endi bu qisqacha narsa, kelinglik, tema yaqinlashib, o'zi detailing nima degani? Detailing. Detailing degani o'zi detallaya moyka detalniya polirovka degan so'zdan olingan. O'zi tegini olib qaraganda, chaqani qilaylik, o'zgacha aytganda, har bitta nima deydi, avtomobilda yoki qismida qismlar ajratib, dona-dona alohida alohida yurishga yoki bo'lmasam, o'sha narsani polirovka tashkil etadi. Melishni, yuvilarni ishlatsa ham bo'ladi. Kanish, maylish. Shoshmasdan qiladigan. Bizda davrda ayrim tez-tez bo'lmas. Shoshmasdan cho'tki qilib klient bor, o'sha auditoriyada klient bor, pulini to'layman, lekin men xohlagandagi qilib ber degan qaysar klientlarimiz bor. Bular bizda o'zi asosiy shunday ishlaydi. Keyin oxir paytlarcha men ko'raman ko'chada ham, sizlarda ham. Mana bu narsa aytaman, tender oldingiz-ku, o'sha tenderni olib, tenderga qorin oshimizga kelib, keyin ham kela surib, juda zot qoldingiz deb, o'shani ko'p, menimcha ko'pincha tenderga keladigan bo'ldi. Rostdan ham qorin oshimizga detalli nima deydi, polirovka ustidan keramika surtilsa, juda ham chiroyli chiqadi. Polirovkalarni endi ko'rasiz. Yana bir narsa aytaman. Hakim bizani sabab, biz sababchi bo'lib qolganimiz, videoni qo'yurganimizda, GM'da hozir oqdan ko'ra qora mashinadagi zakaz ko'p. Hozir shu qora ko'p mashina chiqaryapti. Zakaz ko'p bo'lib ketgan. Keyin yana keramikani gapirdim. Endi bitta keramikaga tushuntirib bering. Keyin aytaman, bizda bor narsa siz tushunasiz, men hozir asliga o'rganyapman. Bizda funksiyalar bor. Funksiya degani nima deydi, ustiga yog' bo'ladi. Muzlashtirilgan tushunchalar. I jitkistik va keramika adashmasan. Yo, haftada qoldirib ketdim. Keramika ashetda jitkistik, keramika ashtoptas, o'sha keramika deydi. O'zi qanaqa? Sizda o'tgan fuza degani emas, o'zi jitki vosk. Ha, vosk, to'g'ri. Suriladi, ichida kanal degan moddasi bor. Bu vosk ma'lum bir moykalardan keyin kuchini yo'qotadi. Jitkistik undan kuchliroq. Bir yilgacha bir yilgacha boradi. I moshinada keramika bilan o'shani olasiz. Ha, keramika уже sal uluvini sal yuqoriroq, qattiqroq bo'ladi. Lekin keramika qimmatroq.
yaxshisi qimmat. Yaxshisi qimmat deyapman. Endi hozir sizda qaysi xizmat turi bor shu aytganlarim ichida? Bizda hamma xizmat turi bor, lekin bizda asosan 90% jitkisi ko'p bo'ladi. Jitkisi deb. Ko'chada hamma keramika deyotganda, ko'pchiligi keramika qilar, jitkisi klo qilar. Lekin bizda jitkisi kloni tozasi. Chunki keramikani arzon tuftasidan ko'ra jitkisi kloni arinaliq. Ko'chadagilar misol uchun ba'zi hamma deyman. Ba'zi birlar keramikada misol uchun 150, 100 dollarga ham keramika bo'tgan bo'lsa, qaramasiga deyman, chunki keramika kisi bo'ladi. Suyuqligini bitta ishlaydi. Yaxshisi to'g'ri. Qaramasiga undan ham to'g'ri kelyapti-yu. Behaya to'g'ri. Jitkisi kloni yaxshisi bo'lsa, o'sha jitkisi kloni demak, yaxshisi chem bo'lib, arzon keramikadan yaxshi effektdan-da deyman. Yaltırışı ki... Siz ajrata olmaysınız. Uşancı'dan kopçiliği jitkistikli surat keramikadan mahsulatın ortası şunluydu. Çünkü hatta ki uzunuz ajrata olmayız. Jitkistikli bittes ki kinsin keramik surat gelmesi. Az gençedeki araştık pozisyon bize farkı var olmayız. Bu zahatlaşmasam ilk kere onun prinsipi de cüdeyem ya. Cüdeyem. Cüdeyem. Demek ki siz bu stikli olsun keramike barbar bitti vazifem bacarı var. Şuna. Bir şey etiketiyle lak katkı kamerada üstüge sütüle diyen derse. Kopçeli huyluydu, o yağmur gibi de ketip olaydı. Yok, hani yoruladı diş var. Şuna gelmeden mutlu yok. Mavuzdan boştan gitti gelmeden. Kayıttan gel, kan edeyim ki onu bulsa, bir yıl iki madde sorardı. Lak katların üstü kalırlaşsa kalırlaşan iki tane miydi? Lakin lak üstüge bir ava kodayan bir plörkü bu miydi? Stingip gider. Qo'pol qilayotgan da, bu narsani aytish o'zlari aytib surib kelay bo'ldi. Singib ketadi siz. Qaysidir jismga yopishadi. Shunaqa narsa. Himoya qiladi, lakisi himoya qiladi va moshinangizni yemirilishdan himoya qiladi. Qarang, oftovdan himoya qiladi. Oftovdan nima deyshar bormi? Oftovdan moshingiz qizib ketmaydi. Yo'q, men sezdim bu yozda. Moshingiz yozda moshinalar qizib ketib oqmaydi-ku. Buyur unaqa quyoshda qolib ketsa ham unaqa qizib ketgan o'zi qora moshining ichida esimda bor disk yoki kassetaga o'xshagan narsalar qolib ketsa, jumayib qolar deydi. Unaqa issiq sezmadim-da. Demak, endi odamlarda bor-da, nimaga keramika bir xil o'ylarkan. Bor, keramika yoki nimalar surib qo'ysa, prosta yashin yaqinlashib bo'larkan. Endi hammani aytmayman, chunki haterlar bor. Bilasiz-da haterlar. Haterlar bor, o'shada bor, shotda. Yozinglar, yozinglar. Hozir yozyapti, sen nima deyapsan? Biz sendan yaxshi bilamiz. Bulardan ham yaxshi bilamiz, yozadi xolis. Chet elda ayniqsa Rossiyada ishlayotgan keramika aleruvka qilayotgan odamlar yozishdi. Chunki ko'p sezamanda agar zo'r bo'lsangiz, nega shu qatorga tomading degan savollar keladi. Rosa menga lichkamga savol beradi. Biz Rossiyada ishlaymiz, Piterda ishlaymiz, sizlar motor postda biz anaqa. Xo'p, shunaqa ekansan. Nega shu taqaman? Menda talab ko'p bu ishga. Savol mana. Javob. Bitta ham shukrli top, bitta undan ko'p topsa. Qaraysizmi? O'zbekistonchalik moshinaga mehr beradigan xalq yo'q deb o'ylayman. Mana bu mening fikrim. O'zingizni, mana to'g'ri gap fikringiz, nimaga deb o'ylaysiz? Nimaga mehr qilib turadi? Nimaga tuninglar qilib tashlashadi? Nimaga desangiz, aslan moshga falon pul, moshdan narxi ham bizga falon pul keladi. Biz uchun 7-8 ming dollarlik moshinani 16 ming olamiz masalan. Ikki barobar qimmat bo'ldi. Ras oldingmi bu moshinani? Ertaga sotib yangisini olmaymizmi? Ras shunaqa ekan, shu moshinani ichiga mehr qo'ying dedi. To'g'rilar asl edi. Keramika so'ramiz, plyonka tortamiz, qaroqlarni bunga qilamiz. Xullas, lez-lez qilamiz. Ha, yaroqchi bersa lez qilamiz. Ha, shu xeterlar gapi ham, o'shanga aytaman. Eşek, eşekki maksin bana ok bu mıydı? Eşekki bana maksin bu mıydı? Bir arzu kılamız. Lekince, uşu maşinlerine uşuna kıkı verirseniz yudu mıydı? Yudu mıydı? Fırıst etme okçu bu gönüm, koçik içsiz, bir hırlı kub. Bir hırlı kub. Çünkü, bana orada bitti ki deyime var ki, yıllarda korun kılması, fakat bir hırlı maşinleri. Lekin içi de tümün kılın yani, sizi bana etibariz konuşur. Bu 100 puan. Bu nasıl ki ben? İ plus, moshinangiz yana yaltirab, oftovda to'g'lanib tursa, misol uchun, keramika suv ko'rinmasin, juda yaxshi. Lekin o'zingizga bo'lmasdi, keramika suvda maqsad siz hozir yaltirash deb o'ylayapsizmi? Ha, ha, endi mavzu emas. Mana misol uchun qora moshinani har 2-3 kunda yuvasiz-da, masalan, yoki har kuni yuviladi-da moshinani qora. Keramika qilingan moshinani 5-6 kunda ham yuvasiz bo'ladi. Ularga chang bo'lib ketadi, chang ushamaydi, suv ushamaydi. Yana suv qochib ketadi, suv qochadi. Ha, men o'zim sezdim. Mana misol uchun moshinani bir oy mindim olgandan keyin qora moshinani bir oy yurdim, keyin qildim, sraz bildim. Hozir yana shu bizani suhbatimiz odamlar uchun foydali deb o'ylayman. Bekorlarni tutib olib,
nima qilyapti bo'ladigan yashayotgan boyi xitirlar bor. Sizlarga foydali bo'libdi deb o'ylayman. Do'stlar, men ancha ichlardan gaplar sug'urganman. Kerakli narsalarni olganmiz. Kerakli narx kelgan. Panirovkamizni o'zi 3 etapli nech keramika sizga panirovkani o'zi jentrada. Siz jentra start faqat kichkina boshlab hisoblanadi. Sedan $300. $300. Dollar deb aytaman, nimaga? Sizning videongizni 2 yildan keyin ko'rish mumkin. Dollarda bo'l. So'm bo'lsa qadr tushib ketishi mumkin. Qanishdek. Demak, $300 ekvivalent. O'sha qog'ozda kal boshlar o'shada qisqasi $300 atrofida ekan. Keramikani o'zi, misol uchun, ubukim hatto arzonroq qildirib keldi. Misolda deydi. Men misolda keltiraman. Panirovkasi kerak emas deb aytdi. Просто menga keramika yoki istagini suv bering. Yo'q, unaqa suv bermaydi. Demak, uni garantiya bersiz kerak. Yo'q, garantiya emas, so'lmaydi, keramika bo'lmaydi. Masalan, cho'milmasdan turib, bir hafta sasib ketgan badanga misol uchun yangi kiyim kiyasiz. Yo'q, kerak. Tushunarli. Unda panirovkasi bilan keramika nech pul bo'ladi? Panirovkasi da o'zi uchtadagi panirovkasi $300 boshlanadi. Boshqa qolgan kichikligi qarab, hop, jitki stiklorimizga $50 $100 qo'shiladi. $50 $50 $100 qo'shiladi. Biz buni ustiga ko'p qo'ymaymiz. Bir xil keramikasi ko'p qo'yiladi. Keramikamiz $100 $150 suv berishini o'zi, chunki mana $200 keramika olsak, u 3 ta boshga ketadi. Mana, sekretlarni aytdilar. Etishlari mumkin, bitta olsam bittaga ketadi. Yo'q. Mana haqiqat ikkita surlar, yana bitta narsa aytaman. Ko'pchilik 4 marta surasan, 5 marta surasan, bitta narsa aytib o'tib ketaman. Kim nima sizda bo'lsin, qaytarlar bo'ladimi, qaytarlar bo'ladimi? Ikkita narri borsa 3 ta, boshqasi olmaydi. Surganingiz befoyda. Qolib ketgandek bo'ladi. Rus surib qo'ygan. Surasi olmaydi o'ziga. Sochini artgani sochiga o'tib ketadi. Bu boyiga qotgan ustidan shuni olib qo'yasiz. Foydasi ham. Demak, maksimum 3 ta atay 2 ta. İşte yeter. Hop, $50'dan $100 geçer. Panirovka 3 etapligini kontrol maşinleri ucu yani Malibu Captiva'da getirip mi? Malibu Captiva, Dux Sofi, Toyota Prado'da mesela $750 geçer bu arada. İşte istiklosu. İşte istiklosu 750 geçer. Kim çizgiler o da? Yani $1000 geçer. Ben kim çizgiye çağırmıyorum. O zaman Allah'a da veremez. Bu da değilim. Şimdi ben çağırtmıyorum. Ben ki olmasın. Так, endi ximitskiy yaxshi eslatdi, o'zlar bilib-bilib. Так, okay, endi ximitskiyga o'tdik. Ximitskiyani aytdik, ximitskiy ham adashsam detalning bo'ladi. Detalli ximitskiy bo'ladi. Bitta-bitta yechintirib qo'yasiz, to'g'rimi? Ha, detalli bo'ladi, vaqt ketadi. Yaxshi ximiya tashlatamiz, plastikani uydirib qo'ymaydigan ximiya tashlatamiz, chunki biz boshda bo'yib o'tganimizda ancha-muncha boshlandi. Qo'pollatgan inasini ko'rsatib olganmiz. Tashkasi tutib qo'yganmiz, qilib qo'yganmiz, apologini ochib qo'yganmiz, masalan, tutib qo'yganmiz. Shunga o'xshagan ko'p muammolar bo'lgan, kamchilikni tutib qo'yganmiz. Shu xatolarimiz ustida ishlab, shu darajaga yetib qoldik, mana hozir. Qilamiz xato, lekin kamdan-kam qilamiz. Xato qilsak ham egasiga aytib, o'sha joyini, misol uchun, qilib qo'ygan joyimizni yangi detal qo'yib beramiz, original. Masalan, yana bitta narsa aytib ketaman. Hozirmi ishchilarimizni o'sha videoni qo'ymoqchi edim. Bitta mashinani baferini bolalar eshikni ochganda tegib ketdi-da qilib qo'yishdi. Yangi jetrani, qora jetrani. Nomerni esimda olib qolganman. Nima bo'ldi? O'sha joy kichkina tochka bo'lib qoldi, endi o'tib ketdi qomissur. Shuni video qilaylik, qo'yaylik, biz ham xato qilamiz. Hadi chiroylansam qo'yilmaydi reklamaga deb ketdim. Onlar iltimos qilmayin dedi, teskari dedi, anaqa raksiya berib yuboradi. Mana endi xalqqa achchiq berishimiz kerak. Yo'q deyishdi, ish bor joyda qoldi. Lekin shuni qo'ydirishmadi o'sha videoni olib qo'ydi. Mana biz xato qildi degan videoni qo'ymoqchi edim, qo'ydirishmadi. O'sha bahra ham o'zi chiqarib turdi. Lekin yangi original bahra oldi. 550 mingga yangisini qo'ydi. Zavodski. Endi o'sha ishingizga nima deydi? Ishingizga javob beryapsiz. Hammacha bo'lsangiz, bo'ldi, qilib beraman bo'lsiz. И nima bo'lgan taqdirda ham masalan aytganingizdek bafer ketsa ham, baferi obshivkasi ketsa, obshivkasini almashtirib berasiz. Yana bitta narsa bor. Nimasi? Bir xil mashinalar bor-da. Tuzuv ketib keladi. Ha. Ana mashinalar knopka ishlab qoladi-ku. Bo'ladi-ku vaqt soatda buzib qoladi masalan. Yoki. Imenda mashinaga kelganda buziladi. O'q qoladi, to'g'ri deb qoladi shunday. O'shanda ham o'zimiz qilib beramiz, boshqa joy yo'q. Ko'rinib turibdi, shu yetib kelgan vaqt soatiga. Lekin taqdir taqozosi bilan aynan shu yerga kelganda o'sha joni o'sha tuzildi. Klient nima deydi shunaqa emas. Masalan, klientga tushuntirishga harakat qilamiz. Agar klient yo'q desa, yangisini qo'yib beramiz. Deylik, statistika qilaylik o'sha yerda odamlar ichidan ko'pchilik insonda yo'q, o'zi buzilgan bo'lishi mumkin deymi yoki sizlardan bo'ldi deymi? 50-50. Unaqa sizlardan bo'ldi deysh ham mumkin. Agar sizlardan bo'ldi desa, klient qochirmaslik uchun ayrim deymiz, qilib beramiz.
bizni tushuntirishga harakat qilsa tushunadiganlari bor. Bo'ldi, o'zi boshlandi, o'zi shu yerda azgina qilinib bor edi deb tan oladiganlar ham bor. Endi client sizda prav degan narsa bor, siz o'shandan foydalanasiz. Sizda tushunadi. Client nima desa shu. Bizda bu mashinani himskasini olganmiz. Lekin mana mana bu joyini qabul qilayotganda rasmga tushira olmagan ekanmiz. Mijozlarimiz har doim haq. Sizlar chizgansizlar deyishi asosli. Sababi bizga qabul qilayotganimizda mana shu chizig'ini rasmga olib qolmagan ekanmiz. Olganmiz, mijoz ketgandan keyin yuvishni boshlaganda mana shu joylarni rasmga olganimizda tabiiyki mijozimiz ishonmasligiga 100% haqqi bor. Endi sal nechta narsa bo'lib qolsa, uni xayolga ketdi bu. Klientni norozi qilmaymiz. Men bolalarga aytaman, pul olmasak ham klientni norozi qilmaymiz degan. Buyurmaydi o'sha. Buyurmaslikdan tashqari, yo'q, sotib klient deyapman bu. Hozir yonimizdan pul berishimiz to'g'ri kelyapti. Lekin beramiz. Qiyomatda olaman deyman. Agar maniklab bo'lsam. Lekin klient norozi bo'lib ketish kerak. Mening maqsadim shu. Bitta bo'lsa ham klient yo'qotsangiz, ochib hech narsa bo'lmaydi. Mana shu narsada baraka bo'ladi, to'g'rimi? Baraka. Qotta plus shu. Uşu bunun hakkından korkuyorsunuz değil siz? Mesela bitti narsa bugün, yani bu temada taşkarı narsa yok. Bir insan aldın gibi ayıttı uşu kayıttı. Arap devletlerde bu, yani üstte dinle cüneyen kuşlu bir ilişken, bayrağına kadar çık gitti. Bir Suudi gelge, Suudi gelden narsa ok gitken eken. Bir Salahan dedik, yani uzun istildi, bu müzide. Bir Salahan narsa ok gitken eken, o borsa uşağın içinden iki de dolar kem çıktı. İkide dolar kem çıktı ki o barı uşu suyu da gelge maşin içine ikide dolar kem çıktı etse başta yok polisim hükümmez ben anlat soruyam ben size yok uşu bende uşan ağızdan çıkan koptum de bu nöme deydi sok kitap kıyamatken kal dedi gendi uşu adam şuna korkan egen şu Arabistan devletler bu adam şuna korkmuş ikide dersen bir gelen yok bu gelmeyin başka gelmeme komaz lekin afsus bozun ki bize de bir paralel giydirgen bir-birini nima qilgan narsalar bizda baribir ko'proq hozirgi zamon kelib qoldi oxiratga qo'rqadiganlar kamayib ketdi bu temadan tashqari aslida qo'shib temadan tashqari emas siz shunaqa deb bu temadan tashqari emas bu ayni tema chunki bu narsa rostdan yo'qolib ketdi bu narsa bizani hozir detailing bo'ladimi do'q tutganimi nima biznes bo'lishdan qat'i mana mana shu narsaga amal qilsangiz baraka bo'ladi ishingiz ham zo'r ketadi mijoz ham ishonadi Sof biz o'zimizga zo'r bo'lmaydi, lekin qisqa, juda ham qisqa muddat ichida Klinskiy bazaga ega bo'ldik. Bu hammasi menimcha bizning halolligimizdan bo'lsa kerak. To'g'ri, aslida biz ham qo'rqib qolgan paytlar bor, lekin maksimal darajada klient haqida qochamiz bo'lamiz. Bu yaxshi. Demak, anaqa aytayotganki, Klinskiyga keldik, Klinskiyalarimizni o'sha Sedandagi deylik, kichkina mashinalarimizga necha kundan necha kungacha yoki bitta narxdan to'ldiramiz. 800 milyondan 1,5 milyondan kopta borçlarda 2,5 milyondan bu arada bizde. Neye bu 800 milyondan 1,5 milyondan kopta borçlarda? Kiçkine borçlarda bu arada. Ha. İçki ara salonda uzadırsın. Fondi şartında bazıları. Bazıları kompleks değil. Mesela motor ne yapıp verirsiniz? Diskelerle geçip, şimdilerle geçip, kadro içerisinde geçip, T'lerle geçip, üstü kondi. Bu arada. Bu nasıl? Kondi bu arada. Başka kondi. Ha. Şuna benim. Tullar var mı? Ne kadar? Prebizitin bunu var da dolar bir sonuçlara gelmiş. Geri 80 dolarına 250 dolar geçer. Şuna kadar koyar kalıydı. Bu evde kilit taşı yıkarak kimdir salon gözüne kalıydı. Kimdir taş kartlar. Geri bitti sağ oldu. Otobüye gitmeyi maşinaya bir çay bulup geçiyor. Maşinaya çay bulup geçiyor. Sabah koca çay. Oynanı o taş geri kendisiyle yengirge koyup ve yine kilit mükkatını koyup salon filtre açtığı yüksek başladı mı? Etmoqchi bo'lganman, pastki taraflarga fotolovlar qisqacha kirib o'tgan. Kirib o'tgan hisobiga ham mana shunaqa bo'lishi mumkin. Bo'ladi. Eski mashina sotib olsangiz, salonni oynani yopsangiz ham changga bo'ladi. Bitta himska qolib kelyapti, dinamlarini, fotolovlarni, propon himska qilib, ichlarini o'ng detalni bo'yga qilgandan keyin filtr qo'yasiz, i ondan ko'tarib, otam meda kanseler deyishingiz kerak. Men o'zim sezdim. Yangi mashina oldim. Yoz bo'yi faqat kanseler Demagadir yaqin-yaqinda o'sha chang bo'lishi boshlandi, sababi kanser ishlab bo'lmayapti. Salqin tushdi, salqin tushdi. Onlardan sal tushib qo'yganim hisobiga taqdirda chang bo'lib ketib qoldi. Sazni sezdirdi, demak, va ko'chadan kirarkan. Iloji bo'lsa, chet eldagi mana tushunmasdim oldim. Aha. Salqin bo'lsa ham, oynani ko'tarib yurishadi dedi. Kredit kartasi o'z chet elda chang ham yo'q. O'zining chang bo'lib ketdi O'zbekiston. To'g'ri. Mayli, unda demak, nima deydi? Kimskan chunki keyin yaratdi eshitib qo'ygan narsam o'zingizdan filialingiz bo'lsa kerak, kechki filialingiz bor etuvdingiz shu video davomida. O'tda qancha azoroqam bo'ldingiz? Uch qahramonda, Ahrom degan yigitimiz bor. Uch qahramon, uch qahramonda. Osh
shu yerda yurgizadi. Nimaga u filialni ochdi? Sababimiz o'zi ochdi. Bo'ygadan chiqamiz deb. Bo'ygada yurgan paytimizda o'sha 400 ming, 500 ming, 600 minglarda kimsiga qilardi. Keyin bu sohaga o'tganimizdan keyin, sal darajamizni ko'targanimizdan keyin ko'pchilik mijozlarimiz bizga norozi xatlar kelishni boshladi. Kabinetga o'zingizlarga ketib qolsa narxni oshib borasiz deb. O'sha narxni saqlab qoldik. O'sha professionalizm saqlab qoldik. O'sha yerdan ochib qo'ydik. Arzon mahsulot bormi? Bor, bor. Qimmat bormi? Bor. Arzon kerak bo'lsa, chiqaraman. Lekin xizmatimiz bir xil, sifati ham bir xil. Gap yo'q. Klientlarni o'ylashingiz mana bu bitta plus, katta plus. Chunki misol uchun, angina farqi bor, narx oshirdim, oshirdim. Balki bu yo'q, professional bo'lib ketgandir endi deb aytyapsiz, mumkin edi. Mijozlar telefon qiladi, "Okey, narx qimmat" deb bir-birini o'tsa, ikkinchisi "Okeyjon, qimmatligini bilamiz, xohlasangiz ikkinchi yo'nalishga boring." Keyin sizga ikkinchi savol beraman. Bir xilda sifatda deydi. Bir xilda betaro qo'rqmasdan. Chunki yo bo'lmasa u yo'q. Shu boshqa klientga bera olmaslik uchun ikkita tomondan ham klient tushib turish uchun kelyapman. Tushunarli. Endi men nimaga bu gaplarni gapiraman? Xudo xolisa bizdan telefon qilgan odamlar mana shunaqa ortiqcha savollar berib, endi xudo xolisa ko'p narsalarga oydinlik kiritib qo'yamiz. Xolisa shuni ham o'z profilingizda ko'rsatsangiz bo'ladi. Do'stlaringiz ham bilib oladi. Bekordan bekorga ana bular emas. Menimcha ko'p savol tushsa kerak bular emas. Bular emas, savollar ko'p. Lekin javob beramiz. Ilkin bo'lar kerak. Va Instagramga direktimga rasa ko'p xatlar keladi. 50-60 ta kuni kelsa kerak. Bularga lekin birontasini qoldirmayman. Adashmasam, direktor ham o'zingiz, konsentr ham o'zingiz. Konsentrga chiqmadan ishni. Bolaga topshiraman. Chunki faqat bu soha bilan bizni qarab qolmayapman, men Xitoydan bola olib kelaman. Mashta telling narsasi emas, bu yerga sohasi bilan, hozir kurit biznesiga, lekin bu bizni qo'yamiz. Ha, uni nima ko'rsatdingiz? Bo'lgan. Bo'ldi. Latta chiqdi-da, shunaqa narsalarni sotish reja qo'yibmiz, do'kon ochib o'tdim. Markazdagi narsalarni bozorga. Xullas, yo'q, tirichilik. Endi, tirichilik ham yo'q, men call center deganimgacha, lekin yaxshi taklif call center qilsangiz, o'zingiz ham o'ylab qilingan. Juda ham klientlarga pulli bo'ladi agar tushunmay qolsa. 3-4 ta bolamiz bor. Call center prosa nimaga qilmayapman? Call center qilsangiz, qizingizni bolani chiqarasiz. U bizani soha tushunmaydi, chunki klient savol berayotganda soha bo'yicha savol beradi. Yo'q, men sohani tushunishim kerak deb aytdim. Men sohani tushunamanda, sizga bitta nima deydi, ma'lumot beraman. Chunki oldingi ishim shunaqa, shuni ta'riflab. Ularni hammasini, hammasini sohaga klientlar bilan gaplashyapti. Yo, ayrim savollar emasdi. 3-4 tasi bor-a? 2-ta deydi. 2-ta deydi. Nimaga ular 2-ta nomer qo'yib qo'yasiz? Agar ko'proq bo'lganda, virtual nomer qilib, ko'proq, masalan, bitta nomerga qilsa buni ko'tarmasa, buni so'raladigan qilib qo'ysa bo'ladi-da. Shunaqa bo'ladi. O'zi shunaqa ham bor. Xo'p, mana do'stlar, nimaga qisqagina polirovka haqida treyler, ya'ni intro deyshadi, qisqacha musiqalar bilan qo'yildi deb o'ylashingiz mumkin. Yonimizda shuncha professionallarimiz turganda nimaga azgina? Yo'q, bunaqasi bo'lmaydi do'stlar. Yaqin kunlarda kutasizlar, montaj tayyor bo'lsa, Ayvash Toshkentdan professional polirovka nima deydi, keramika qanaqa ishlanishini xudo xolasi ko'rasizlar, akamiz o'zlari tushuntirib, bo'lini ko'rsatib beradilar. Do'stlar, kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Va yana bir narsa, Otabek aka, rahmat kattakon sizlarga. Shuni aytaymiz, bizlarni ham kanalga qo'shilsa, shuni aytmoqchi edim aka. Do'stlar, bularning ham kanallari bor, bularning YouTube kanallari ham bor. Yaqinda YouTuber bo'lib ketdi, bizga konkurent bo'lib qoldi ular ham. Instagramlari bor, Instagramlariga ham o'tib obuna bo'linglar. Ayvash Toshkent, mana ko'rib turganingizdek. Va yana do'stlar, shunaqa xizmatlarni olmoqchi bo'lsangiz, qayerga murojaat qilamiz yoki qayerga boramiz? Telefon nomerlari opisaniyada bor albatta. Manzillarni yozib qo'yamiz. Yunusobodda Tedebashkani shunday tegidan ovora qoptilar. Avtositi, Inamarkali, Aqsalonni shunday ichida adashib yurmaysizlar. Keyin Abdulaziz nomidan deysa, azgina chegirmalar qilib berasizlar. Bizani urf-odatlarimiz bor. Shu urf-odatlarimizga sodiq qolgan holatda sizlar bilan Abdulaziz bo'ldi. Do'stlar, bizning kanaldan uzoqlashmanglar. Yangi videolar hali oldinda. Sizlar bilan Abdulaziz
Otabek aka, Otabek bo'ldi. Ko'rishguncha, salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar.